في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني، دوما بالروح عن الدوني. Hammamizning o'ylaydigan bir narsa, alhamdulillah musulmonman. Menga qara, men yashayapman, ketyapman, kelyapman. Albatta, tavhid ustida jon beraman. Buni qayerdan bilasan? Buning uchun o'lishingga doir qanday asosing bor? Vallohi, men juda ko'p inson bilaman. Musulmonlar, musulmon bo'lib tug'ilgan insonlar. O'zimizni xalqimizdan, Sidneydan, shu yerdan Alloh subhanahu va taolo ularga saraton berdi va amin bo'ling, ular Muhammad sallallohu alayhi va sallam kabi kurashmadi. Sizga hozir ba'zi hikoyalarni anglataman va siz ha, u yomon musulmon ekan deb yuborasiz. Lekin haqiqatan shundaymi? Bittasi menga qo'ng'iroq qildi va birodar dedi. 54 yoshli bir musulmon bor. U umr bo'yi hech namoz o'qimadi. Hech sajda qilmadi va birodar, u o'lyapti. Ya'ni uning oxirgi lahzalarini yashayapti deb o'ylayapmiz. Iltimos. Bu bir oila do'sti va oilada hech kim namoz ham o'qimaydi. İltimos, sen kela olasanmi? Belki bir qancha narsa aytarsan. Nima qila olsang ham dedi. Oilaga ertaga o'sha yerda bo'lishimni aytdim. Bir necha soatdan keyin qo'ng'iroq qildi va birodar, u yerga aslo borma dedi. Unga nima uchun deb so'radim. Din odamlarining ziyoratga kelishini eshitar-eshitmas ziyorat qabulini to'xtatibdi. Va o'sha ondan e'tiboran yaqin oilasidan boshqa ziyoratchilar xohlamasligini kasalxonaga bildiribdi. 2 kundan keyin o'ldi. Yo'q, uning kufr ustida o'lganini aytmoqchi emasman. Nima ustida o'lgan bo'lsa, bu u bilan Alloh o'rtasida, chunki sen u hayotni yashading va uning ustida o'lding. Shunday hayot yashading va shunday o'lding ham. Sizni o'z hayotingiz haqida o'ylashingizni istayapman, chunki hozir sizning iymoningizni so'roq qilmayapman. Sizning Allohga bo'lgan sevgingizni so'roq qilmayapman. Birodarlarim, hammamiz doimo aytamiz, Alloh uchun o'laman, uning rasuli uchun, sunnati uchun o'laman, ammo birodarim, Alloh amalsiz hurmatga boqmaydi. Alloh harakatlarga boqadi. Haqiqatan Allohni sevasanmi? Rostdan ham namozni sevasanmi? Haqiqatan masjidni sevasanmi? Qanday bila olasan? U bilan munosabatingga boq. Agar Allohning sevgili quli bo'lsang, omadlisan. Juma namoziga ham kelasan. Faqat jumagagina emas. Vallohi birodarim, bir tanishim xutba soati nechida deb so'radi. Xutba 1:15 ta boshlanadi dedim. Yo'q dedi. Qancha namoz o'qiysiz xutbadan keyin? Senga xutbani 1:15 dan keyin deyapman. 1:15 ta o'sha yerda bo'lishing kerak. U aytdiki, nega faqat xutba deyapsan? Xutbadan keyin o'qiladigan 2 rakat qachon? Shuni ayt. Qaysi din bilan yashasang, o'sha din bilan o'lasan. Bu yerdagi hamma, aminmanki, vallohi shubham yo'qki, hamma eng yaxshi musulmon ekanini o'ylayapti. Vallohi men Allohni sevaman, vallohi Qur'onni sevaman. Haqiqatan Qur'onni sevasanmi? Uning qanchasini yod olding? Men 32 yoshdaman. Allohga qasamki, sizga Qur'onni qanchasini yod olganimni gapirishga uyalaman. Qur'onni yaxshi ko'rasanmi? Astag'firulloh, vallohi Qur'on uchun o'laman. Haqiqatanmi? Rostdan o'lasanmi? 6 yoshingda yodlaganing 5 ta sura bilan shu kungacha yuribsan. Vallohu alam, ularni ham zo'rg'a o'qiy olsang kerak. Hayotingni 30 yili o'tdi va sen bir oyat ham ortiq Qur'on yodlamading. Va kelib kamon chalishni istayapsan va menga Qur'onni naqadar yaxshi ko'rishingni aytyapsan. Birodar, qara, mening oldimda emas, Allohning oldida turasan. Ammo rostdanmi? Ya'ni saraton bo'lgan hammaning saratonlar yaxshi kurashganini. Saraton yaxshi bir narsa, sizga orqaga qaytish vaqti bo'ladi. Sizga bir imkoniyat beradi. Ha, shukrlar bo'lsinki saratonga chalindim deganini sanamang. Allohu akbar. Qanchalar kibrli ekanimizga qarang. Nima uchun bunday? Nega hamma saratonni o'ylaganda o'lishni tushunadi? Ammo Alloh sizga har on o'lishingiz mumkin demadimi?
Bazılarımızın doktorlarga juda katta ishonchi bor. Bazılarımızın orkasida bir sertifikat bilan aql bovar qilmaydigan kostyum va galstukda juda ishonchi baland. Bazılarımızın uning so'zlariga ko'proq ishonchi bor. Ammo payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam so'zlariga kelganda xuddi shu narsa yo'q. Hadis o'qigan paytingizda yoki Qur'onda bir oyat o'qiganingizda u sizga har on kela olishini aytganida vahima qilmaysiz. Ammo doktor aytganda qara birodar, testlaringni ko'rgandan keyin vallohu alam 2 haftadan keyin olasan. 2 hafta shuncha vaqtim qolganmi? Alloh senga aytganida bu qadar ta'sirlanmading, har on o'lishing mumkin. Bunday ta'sirlanmading. Har tong ertalab uyg'onganingda qilinadigan duo nima? Senga kelasi hafta nima bo'lishini aytmayman. Kecha oqshom nima edi u duo? Kim biladi? Uyg'onganingizda qiladigan u duoni bolalaringizdan biri biladimi? Biladigan bormi? Xo'sh. Bizni o'lgandan keyin tiriltirgan Allohga hamd bo'lsin. Kecha o'lding. Kecha o'lik eding, o'lganding. Shu ham seni o'zgartirmadimi? Bugun biz saratondan o'lgan do'stimiz uchun bu yerdamiz, ammo bugun siz o'zingiz uchun shu yerda bo'lishingiz kerak. Biz o'zimizni so'roq qilishimiz kerak. Haqiqatda qaysi dinda yashayapmiz? Chunki shu din bilan o'lamiz. Alloh ruhimizni olganida, o'lim onida amin bo'ling, qaysi holdasiz? Agar 1 million yil yashasangiz ham o'sha holda o'lajaksiz deganidir. Ba'zan namozi yo'q bir odamning o'limi haqida eshitasiz. Vallohi uning namoz o'qish niyati bor edi. Vallohi uning do'stim u namozsiz o'ldi va menga ishon, agar u namozsiz o'lgan bo'lsa, bu degani Alloh uning jonini olgani baribir undan keyin ham namoz o'qimasdi degani bo'ladi. Qanday ketganingiz bu Alloh qarshisida qanday turishingizdir. Shayxlarimdan biri bir oilaning unga qo'ng'iroq qilganini va kelib, o'lim ustida bo'lgan bir keksa odamni ziyorat etishni istaganlarini aytdi. Keksa odam o'lim yotog'ida va shayx dediki, uyga bordim, menga kelib, otamizni ko'ra olasizmi deb so'rashardi. U yerga borganimda mashinamni to'xtatdim va uydan musiqa eshitilardi. Shu Misrli qo'shiqchi. Uni eshitishardi. Ko'zlarimga ishonmadim dedi. Ularga aytdiki, ya'ni hech bo'lmasa Qur'on eshitmaysizmi? Uyga kirdim, musiqa eshitilardi va otalari o'layotgandi. Ochiqcha o'ng'aysiz bir shaklda o'zimni tartibga soldim. Shu sababdan musiqani o'chirdilar va biroz Qur'onni ochdilar. So'ngra o'lim to'shagidagi otalari u narsani yoping va musiqani qo'ying, u ruhimga yaxshi bo'lyapti degan. Yashagan hayot shunday, ham qanday bo'lgani. O'zingizni o'ylang. Boshqalarga qaramang. O'zingizga boqing. Yana qancha eslatma olishingiz kerak axir, yana qancha janozani ko'rishingiz kerak. Men musulmon ekanimizdan shubha qilmayman. Ammo qaysi sifat, qaysi sifat? Bolangiz biroz xasta bo'lsin. Tilimiz bilan aytmaymiz albatta, ammo shu on dilimizdan o'tadi. Alloh nega menga shunday qildi deymiz. Men zakot beryapman. Sen zakotingni beryapsan, xo'sh, Alloh senga bir narsa qarzdormi? Faqatgina alhamdulilloh deyishlar va namoz o'qishlar sadaqa beryapman. U namoz o'qimaydi va bolalari ham. Ularla bog'liq hech qanday muammo yo'q. Ya'ni birodar, Alloh qayerda? Shunday qalb bilanmi? Bu mu Allohning qarshisida turish shakling? Iltimos, buning farqida bo'ling. Bilasiz, vallohi bir o'zgarish qilishimiz kerak. Birodarlar, vallohi umid qilamanki, bu hayotimizda o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Yetadi, yetar. Vallohi biz Allohga takror-takror so'z berdik. Ramazon kelyapti, o'tib ketyapti. Haj kelyapti, ketyapti. Bu inson o'lyapti va bu inson ketyapti va bu suhbat bityapti. Va biz hamon Allohga bahonalar qilyapmiz va hamon zarracha ham harakat qilmayapmiz. Bu tugash kerak. Biz o'zgarish qilishimiz kerak. Hayotni yana ham yaxshi holatga keltirishimiz kerak. Chunki shu on sohib bo'lganingiz din, o'lganingizda ham sohib bo'lganingiz din bo'lajak.
U pokdir. Okean ovozini eshiting. To'lqinlarni parcha-parcha bo'lishiga quloq soling. Ko'ring. Allohning yaratganini ko'ring. Sen ustida o'tirgan milliardlagan qum zarralariga qara. Bizni o'rab turgan daraxtlarga qara. Hammasi uning yaratgani. Yer bo'ladimi? Okean bo'ladimi? Daraxtlar bo'ladimi? Hayvonlar bo'ladimi? İnsan bo'ladimi? Jin bo'ladimi? Payg'ambarlar bo'ladimi? Farishtalar mı? Jabroil mı? İsrofil mı? Hammasi o'ladi. Alloh azza va jalladan boshqa. Har bir jon o'ladi. Har bir jon o'ladi. Alloh azza va jalladan boshqa. Hech bir narsa o'rnidan siljimaydi, to'xtamaydi, yaralmaydi. İllo uning izni bilan. Uning mavjudotlari mukammaldir. Uning payg'ambari mukammaldir. Uning dini mukammaldir. Uning rahmati mukammaldir. Shuningdek, uning jazosi ham mukammal, birodarlarim. Qiyomat kunida Odam alayhissalomdan boshlab eng oxirgi o'ladigan insongacha hamma Allohning qarshisida tik turadi. Jinlar ham u 50 ming yil davom etadigan kunda Allohning ro'parasida turishadi. Quyosh bizning boshimizdan 1 mil masofagacha yaqin keladi va biz o'zimizning terimizga cho'kib ketamiz. Keyin Alloh azza va jalla chaqiradi va jahannam olovini olib keladi. U farishtalarga do'zaxni oldinga olib kelishni buyuradi. Buni tasavvur qiling. Yetmish ming arqonlarda har bir arqonda 70 minglab farishtalar. Bu 4 milyar 900 milyon. Bu 4 milyar 900 milyon farishtalar. So'ng ular xuddi ularga buyurilganidek jahannam olovini sudrab olib keladilar. Va biz buni ko'rib turamiz. Buni ko'rib turamiz. Jahannam kofirlar va gunohkorlarni birinchi marta ko'rganida u g'azabdan yonadi. U g'azabdan yonadi. Jahannam olovi gunohkor va kofirlarni ilk ko'rganda shunday ovoz chiqaradiki 4 milyar 900 milyon farishtalar arqonlarini qo'yib yuboradilar. Alloh azza va jalla bularni hammasini Qur'onda aytib o'tdi. Har biri insonlar, jinlar va farishtalar qachonki jahannam olovi g'azabdan yonganda har bir jon qo'rquvdan tiz cho'kadi. Qo'rquvdan tiz cho'kishadi. Ammo bu hali qo'rqinchlisi emas. Alloh do'zaxga va'da berganki, seni to'ldiraman. Men seni to'ldiraman. Men seni to'ldiraman. To'ldingmi? Yana joy bormi deb so'raydi. Va u Allohga aytadi: "Ber. Yana bormi? Yana bormi? Men shu uchun mo'ljallanganman. Men shu uchun yaratilganman. Ularni tashla. Yana bormi? Alloh nimaiki qilgan bo'lsa, mukammaldir. U mavjudotlaridan mukammal. U rahmatidan mukammal va u jazosidan mukammaldir. Ey iymon keltirganlar, o'zingizni va ahllaringizni
yoqilg'isi odamlar u toshlardan bo'lgan jahannam olovidan saqlang. Kechiktirmang. Vaqt keldi. Biz mashhur sahobalarni yaxshi ko'ramiz. Xolid ibn Valid, Hazrati Umar kabi. Albatta hammasi sahobalarimiz. Xo'p, Abu Damdamga nima deysiz? Abu Damdam sahih hadisida Rasululloh sahobalardan yordam olarkan sahobalar oyoqqa turdilar. Katta pullar bag'ishladilar. Yo Rasululloh, mana shuncha oltin, mana shuncha bundan, mana shuncha shundan. Abu Damdam roziyallohu anhu yerda o'tirardilar. Juda faqir, hech narsasi yo'q. Berishga hech narsasi yo'qligidan o'zini juda yomon his etardilar. Allohga bir so'z berardilar. Allohim, bu kecha butun sharafimni va haqqimni sen uchun fido qilaman. Musulmonlarga bag'ishlayman. Ertasi tongda Rasululloh sahobalarni to'plab kimdir sharafini, haqqini, g'ururini bag'ishladi. Kimdir kecha Alloh yo'lida butun borlig'ini bag'ishlagan. Kim u? Abu Damdam juda uyaldilar. Rasululloh kim u o'rtaga chiqsin deb turib olganlaridan keyin Abu Damdam xijolat bo'lib o'rnidan turdi va aytdiki: "Yo Rasululloh, u menman." Allohga qasamki, Abu Damdam, Alloh sizning in'omingizni kecha tunda qabul etdi. Qayerda bu sifat? Yillardir qayerda bu sifat? Bu voqeadan keyin qachon sahobalar tortishsalar, qachonki munozara qilsalar, Rasululloh aytardiki, nima uchun Abu Damdam kabi bo'lmaysizlar? Dunyoga bo'lgan muhabbat barchamizda bor. U bizni oxiratimizni barbod qiladi. Hatto shu yerda o'tirganlarda ham bor dunyoga bo'lgan muhabbat. Yo'q, men boylikni yaxshi ko'rmayman demang. Negaki Alloh Qur'onda shunday deydi. Alloh sizni boylikka cheksiz muhabbatingiz bor deydi. Alloh aytayapti, shubhasiz boylikni yaxshi ko'rasiz. Biz yopishib olganmiz. Biz tashlab ketadigan boylikka yopishib olganmiz. Dunyoda qoladigan boylikni qattiq ushlab olganmiz. Bu muhabbat oxiratimizni kuydiradi. Bilasizmi, men bu yil hajga bordim. Allohga shukr, men anchadan beri ilm olaman. Katta-katta domlalar ma'ruzalarida bo'ldim. Ammo Arofat kuni ko'z yosh to'kishga harakat qildim. Hech bo'lmasa bir tomchi ko'z yoshim chiqsin deb urindim. Ammo hech narsa chiqmadi. Bir tomchi ham chiqmadi. Sababi bu yurak shungagina qodir edi xolos. Negaki bu yurakni Allohga bo'lgan muhabbat o'rniga men dunyoga bo'lgan muhabbat bilan to'ldirgan edim. Allohning hech kimga ehtiyoji yo'q. Allohning hech kimga ehtiyoji yo'q. Alloh al-Malik. Alloh hech kimga muhtoj emasdir. Sizlar faqirsizlar. Sizlar Allohga muhtojsiz. Insonlar kibrga berilganlar. Namoz o'qishga majbur emasman, roza tutishga majbur emasman, yoki undan ham yomoni. 10 yildir roza tutyapman, 10 yildir namoz o'qiyapman, lekin nima uchun Alloh menga buni bermaydi? Nima uchun? Nima deyapsan? Seningcha Alloh senga nimalardandir qarzdormi? Seningcha Alloh senga nimalardir berishga majburmi? Seningcha Alloh senga muhtojmi? Allohning hech kimga ehtiyoji yo'q. Hech kimsaga ehtiyoji yo'q. Allohning rasuli sahobalar bilan, ya'ni dunyoga kelgan eng buyuk ummati ila o'tirardi. Dunyoga kelib ketgan eng buyuk ummat. Bu mening fikrlarim yoki ulamo va shayxlarning fikri emas. Alloh Qur'onni tushirarkan sahobalar haqida shunday buyurdi. Men ulardan roziman, ular ham mendan rozidirlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahih bir hadisida keladi. Hadisda Rasululloh ashobiylar o'tirgandi. Ularga aytdiki: "Men sizlar ko'rmagan narsani ko'rdim. Sizlar eshitmagan narsani eshitdim." Osmon g'ichirlab ingradi va g'ichirlab ingrashda ham haqli edi. Sahobalar juda hayratlandi.
Nima demoqchisiz Allohning rasuli? Osmonning g'ichirlashi nima deganingiz? 7 qat osmonning g'ichirlashi nima degani? Sizlar yaxshi bilasizlar birodarlar. Mashalloh. Chunki bugun endi bizlar bilim va mantiq insonlari bo'ldik. Astronomiya haqida bilgan har narsamiz haqiqatning 1% ham emas. Bizning quyosh sistemamiz, galaktikamiz, millionlarcha galaktikalardan faqatgina bittasi va faqat bizning quyosh sistemamiz, faqatgina bizning galaktikamiz haqida olimlardan biri shunday dedi. Faqatgina bizning galaktikamizda hattoki son sanoqsiz yulduzlar bor. Bizniki millionlarchasidan bittasi xolos. Boshqa millionlarni qo'yib turaylik. Faqatgina bizning galaktikamizda juda ko'p yulduzlar bor. Bilasizlar, quyosh galaktikamizdagi eng kichik yulduzlardan biridir va faqatgina quyoshning o'zi yerdan millionlarcha kattalikda. Olim aytadiki, agar galaktikamizdagi har bir yulduzga ism berishga urinsak edi, bunga tayyormisiz? 300 trillion yilga ehtiyojingiz bo'lardi va o'shanda ham hamma yulduzlarga ism berib ulgurmagan bo'lardingiz va butun bularning barchasi osmonning birinchi qatida. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam aytadiki, 7 qat osmon g'ichirlab ingradi va g'ichirlab ingrashda ham haqli edi. Nima uchun yo Allohning rasuli nima uchun g'ichirladi? Bilasizlar, ba'zan bir narsaga katta hajmdagi yuk yuklasangiz, shunda u ovoz chiqarishni boshlaydi. Chunki og'irlikni ko'tara olmaydi. Allohning rasuli aytdiki, 7 qat osmon bundan ortiq yukni ko'tara olmaydi. Bu yuk nima? Aytdilar ki, osmonda Allohning o'ziga sajda uchun qo'ygan farishtalari borki, 4 barmoqlik hatto bo'sh joy yo'qdir. Va seningcha Allohning sening pulingga ehtiyoji bor, shundaymi? Namoz o'qib o'qmasligingni Allohga foydasi bormi? Osmonda Allohning Allohga sajda uchun qo'ygan bir malak yo'qki, 4 barmoqlik bo'sh joy topolsang. Farishtalar yaratilgan vaqtlardan Allohning huzurida bo'ladigan vaqtga qadar doimiy bir sajda holidadirlar. Boshqa hech narsa qilmaydilar. Millionlarcha yildir davomiy sajda. Shunga qaramay Allohning huzurida ekan, Allohim bizga rahmat qil, bizni af et deydilar. Senga munosib ibodat qila olmaganimiz uchun bizni kechir Allohim. Senga ibodatimizni barkamol qila olmadik. Sen va men Allohning bizga ehtiyoji bor deb hisoblaymiz. Insonlar nafslariga erk berib, kibrga berilib yuribdilar. Birodarlar, Allohning hech kimsaga ehtiyoji yo'qdir. Allohning kimsaga ehtiyoji yo'q. Birodarlar, biz o'zi nega dunyoga keldik? Hayotdan maqsad oila qurishmi? Yoki yaxshi liboslarni kiyishmi? Yoki yashashdan murod yaxshi uylarni qurishmi? Shu sababdan bu yerdamizmi? Nima uchun bu yerdaman? Allohga qullik etmoq uchun. Alloh bizni yer yuzida nima uchun qisqa muddatga yaratdi? Xo'p, sizga Alloh ko'p umr berdi deylik. Necha yil yashay olasiz? 80 yil, 90 yil, 100 yil, undan keyin nima bo'ladi? Siz ham bir kuni o'lasiz. Yo'q bo'lasiz. O'zingiz bilan nimani olib keta olasiz? Allohga qasamki, birodarlar, bu dunyo juda qisqa, hattoki tasavvuringizga ham sig'dira olmaysiz. Alloh bizni unga itoat qilishimiz va ibodat qilishimiz uchungina qisqa muddatga yaratdi. Alloh bizni faqat ikkita narsa uchun yaratdi. Bu dunyoda islom dinini hayotga tatbiq qilish va dunyoga dinni o'rnatishga. Hammasi juda oddiy. O'zimiz dinga amal qilamiz va boshqalarni ham dinga amal qilishga chaqiramiz. Xuddi mana shu bizning hayotdan maqsadimiz. Vallohi birodarlar, Alloh subhanahu va taologa bizning qancha pulimiz borligi yoki qanday mashina haydashimizning farqi yo'q. Alloh subhanahu va taologa uyingizni qanchalik katta ekanini farqi yo'q yoki qancha yotoqxonangiz, qancha lyuks xonangiz, granitli skameykangiz kerak emas Allohga. Alloh taologa hech nimangizning qizig'i yo'q. تعدل عند الله جناح بعوضة ما سكى كافرا منها شربت ماء.
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar ki, bu dunyo shunchalik qadrsiz ki, bu dunyo shunaqangi nadomatli ki, bu dunyo Allohning nazdida shunaqangi qiymatsiz ki, faqat arzon va nadomatlidir. U aytadi, agar bu dunyo Allohning nazdida qandaydir qiymatga ega bo'lganida, Alloh hech bir kofir bandasiga bir qultum suv ham bermasdi. U kofirlarga bir qultum ham suv ichishga yo'l qo'ymasdi. Tasavvur qiling. Alloh va rasulini yomon ko'ruvchilarga va islomning haqiqiy dushmanlariga Alloh har tarafdan yo'l ochib qo'ydi. Ularga imkoniyat berdi, pul berdi, mashinalar, ayollar, qasrlar, imperiyalar, boshqaruvchilarni Alloh beryapti. Nima uchun ularga beryapti? Chunki bular Allohning nazdida hech narsa emas. Bular hech nimaga arzimaydi. Achinarlisi biz musulmonlar, men va siz din ne'mati berilganlar, hayot ne'mati berilganlar, buyuk ne'mat berilganlar. Buyuk ne'mat bu Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam va Qur'oni Karim. Biz bularni tashlab qo'ydik. Biz bulardan yuz o'girdik. Biz Rasulullohning yo'lidan yuz o'girdik. Biz u kishining sunnatlaridan yuz o'girdik. Nima uchun? Nima uchun biz bularning barchasidan yuz o'girdik, birodarlarim? Bu o'lik olam uchunmi? Dunyo uchunmi? Kim bu dunyodan nimanidir olib keta olgan? Kimgadir nasib qilganmi dunyodan o'zi bilan nimanidir olib ketish? Lekin biz shunda ham dunyo bilan avvoramiz. Biz o'sha xatolarimizni qilmoqdamiz. O'zingizga savol bering. Siz kim tarafdasiz? Kim tarafdasiz? Allohning tarafidamisiz? Rasululloh sollallohu alayhi va sallam tarafidamisiz? Kim tarafdasiz o'zi? Faqat o'zingizni qandaydir bahonalar bilan o'zingizni oqlash bilan aldamang. Hamma gapirishni biladi, do'stim. Agar birgina gap bilan jannatga loyiq bo'lib qolsak, do'stim, shuni bilingki, biz jannatning oliy darajasidamiz. Firdavsul a'lodamiz, lekin sahobalar va Rasulullohning hayotiga qarang. Ular qanchalik oz gapirishgan va qanchalik ko'p bajarishgan. Bugun biz esa ko'p gapiramiz, oz bajaramiz. Endi kim tarafda ekansiz? Vallohi birodarlarim, har bir inson baxtli bo'lishni istaydi. Har birimiz muvaffaqiyatga erishishni istaymiz. Har birimiz musulmonmi yoki musulmon emasmi buning farqi yo'q. Hamma omadli va baxtli bo'lishni xohlaydi. Bir-birimizdan o'zib ketishni hammamiz istaymiz. Alloh sizga o'z elchisini yubordi. Alloh sizga payg'ambarni yubordi. Alloh sizga o'zining kitobini yubordi. Siz muvaffaqiyatga erishishingiz, baxtga eltuvchi yo'lni ko'rsatish uchun sizga o'zining Qur'onini yubordi. Biz esa bularning baridan yuz o'girdik. Va nimaga yuzlandik? Nimaga yuzlandik? Mendan ko'pchilik so'raydi. Nima uchun aynan bizlarga bunday qiyinchiliklar berilgan? Nima uchun biz bunchalik pastdamiz? Allohning rasuli aytdilar, men sizlarni aniq bir yo'lda qoldirdim. Men sizlarni to'g'ri va haq yo'lda qoldirdim. Hatto tunda ham uni kunduzgi kabi ko'rish mumkin. Men barcha tosh va tikonlarni olib tashladim. Endi o'ylab ko'ring. Hojatdan keyin yuvishni o'rgatgan inson, u inson qaysi qo'l bilan yuvishni ham o'rgatgan. Hattoki qaysi qo'l bilanligini sizga shunday yo'lni ko'rsatgan inson sizni adashilgan yo'lga boshlaydi deb o'ylaysizmi? U sizga aniq xaritani tuzib berdi. U kishi yo'lboshchingiz bo'ldilar. Ba'zilar mendan so'rashadi. Birodar, menga dinning nima keragi bor? Nima qilaman uni? Men shunday javob beraman. Din bu bizning hayotimiz navigatoridir. Birodarim, sen dinsiz shunchaki adashgan bir qalbsan. Sen o'z qabihliging va orzularing bilan yashaysan. Din bu yo'lboshchidir. Do'stim, men o'zimni yo'qotib qo'ydim. Qayerga borishni bilmayapman. Nima qilay va qanday bo'lay? Dinga qayt. Navigatoringni yukla va manzilingni jannat deb tanla. Mana sening lokatsiyang. Mana sening manziling, mana sening yo'ling va olg'a, faqat olg'a. Lekin yo'q, yo'l aniq. Mana u, ko'zing ostida turibdi. Lekin hamma o'zini professor, olim deb hisoblaydi. Lekin birodarim, menga ishon, shunday chapga burul, men senga yo'lni kesib o'tishni ko'rsataman. Yoki o'nga burilgin. Men u yo'lda allaqachon bo'lganman. Barchasini boshlash uchun faqat o'nga burilsang bo'ldi. Yo Alloh, bu nimasi? Men aniq eslayman, avval bu yo'lda daraxt bo'lgan edi, kesib yuborishgan shekilli. Kel, o'nga yoki chapga yuramiz. Yo'q, orqaga qayt.
Do'stim, sen nega vaqtingni behuda ketkazyapsan? Marshrut qarshimizda, manzil aniq belgilangan. Vallohi birodarlar, bu qoidani yaxshilab tushunishingizni so'rayman. Alloh subhanahu va taolo siz o'ylab topadigan taassurotlarga umuman muhtoj emas. Ba'zida odamlarga boshqa bir yo'llar to'g'ridek tuyuladi va men Alloh subhanahu va taologa o'zimni ko'rsatmoqchiman va uni lol qoldirmoqchiman deydi. O'zicha nimanidir qilmoqchi bo'ladi. Qo'shimchalar kirgizmoqchi bo'ladi. Alloh bundan ta'sirlanmaydi. Alloh taolo sizlardan umuman buni kutmaydi ham. Alloh subhanahu va taolo mutlaqo aniq qilib berdi. Bu mening yo'lim. Bu mening hukmim. Bu mening elchim. Siz qachonki uning yo'lidan yursangiz baxtga erishasiz. Ular qanday boshqa yo'l sizni halokatga olib boradi? Har qanday boshqa yo'l sizni halokatga olib boradi. Agar boshqa bir tanilgan din bo'lsa ham. Agar men xohlasam yangiliklar va bid'atlar shundan boshlanadi. Agar men chin yurakdan yangi avlodni barpo qilmoqchi bo'lsam va faqat Alloh subhanahu va taoloning rizoligi uchun shu ishni qilsam, agar bu ishni payg'ambar alayhissalom qilmagan bo'lsalar, oxir oqibatda sizni bu ishingizda xorlik kutadi. Chunki Alloh sizning yangiliklaringizga muhtoj emas, chunki Alloh ochiq va oydin belgilab qo'ydi. Mana sizga yo'l va u yo'l xatosizdir. Agar ergashsangiz baxtga yetasiz, agar ergashmasangiz o'zingizni halok qilasiz.